Voy voy, mana bu Nargiz massaj sentrimi? Toshkentni egallab oldi bu, tushunmadim. Скричи. Aniq aniq qaranglar, klientlar kelayotgan payt. Nargiz, Ha, Umi. Manga qara, namcha filial ochaverasan, уже hasad qilishni boshlayapman. Hamma yoqdan ochib tashlading. O'rtoq, Yunusobod filialim ochilganiga bir 3 yil bo'ladi yaqinda, xudo xohlasa. Faqatgina remont qildim. Shuncha kelibsan, kelibsan, bir yaxshilab обзор qilib ket. Mayli. Mani uchta bolam massajist, o'zim o'rtog'im Nargiza Yunusobodga filialiga keldim. Remontda, lekin yoribdi. Nargiza massaj sentrlarida gidro vannalar ham bor. Ishlarmikin bu o'zi? Voy, Bizda hamma narsa ishlaydi. O'rtog'imni sentridagi до после qilib beradigan sentr hech qayerda yo'q. Kelsanglar, farzandinglarni до после qilib, rezultatini qilib chiqarib yuboradi. Xullas, o'rtog'imni Toshkentda 10 tadan ortiq filiali bor. Xohlagan filialinglarga borib, Umika nomidan keldim desanglar, elektroforez, parafin va gidromassajlarni tekin qilib beradi.